Mana Ne'matjon akamni yuklari. Ne'matjon aka, qayerdansiz? Toshmonda. Doshmondan ekanlar. Bahrom akam, usta. Taniganlar layk bosib qo'yasizlar. To'xtang, Ne'matjon aka. Mana shu yog'ochimiz, bitta o'yinimiz bor, ana shunda ishtirok etmasangiz bo'lmaydi. Mana shu yog'ochimiz santimetrga to'g'ri chiqadigan bo'lsa, 1 million mukofoti bor, aka. Yetib ana. Taxminan aytingchi, necha santimetr bo'lishi mumkin? 4-10. 6-10. 6-10 sizga. Bahrom aka, necha bo'lishi mumkin? 6-15. 6-15. Keling, torting o'zingiz endi. Ikkinchisi. Qani? Ozgina qolibdi, Bahrom aka, ozgina 6-1 ekan hisob, 6-1. 6-1 deganingizda 1 million bor edi, aka. Aka. Тренировка qilmayapsiz ekan, a, Bahrom aka. Keyingi safar kelinglar, xudo xohlasa, albatta ishtirok etasizlar, chiqib qolsa shitir. Kecha bitta mijozimiz 2 million yutib oldilar kecha. Sog' bo'linglar, rahmat. Xo'p.